hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz bugungi o'n ikkinchi darsimizda biz sizlar bilan ingliz tilida xayrlashishni o'rganamiz <tik> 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 maktabda ko'pincha bizga darsliklarimiz ustozlarimiz by yoki goodby deb xayrlashishni o'rgatishadi ba'zan esa you, see you suysun uh, degan iboralarni ham eshitib işte, qolishimiz uh, mumkin lekin mana shunday zerikarli tarzda xayrlashish joningizga tegmadimi keling mana shu videoda biz sizlar bilan qiziqarli xayrlashish usullarini ko'rib <laughs> chiqamiz <laughs> <laughs> demak ha albatta ingliz tilida bay goodbye deb xayrlashish mumkin bu eng ko'p ishlatiladigan xayrlashish uslublaridan uh, biri ya'ni xayrlashuv so'zlaridan iboralaridan biri lekin aynan mana shu xayrlashish uslublarini so'zlarini ko'proq non native speakers ya'ni ingliz tili ona tilisi bo'lmagan uh, insonlar ishlatishadi nega chunki ular juda ham qiziqarli bo'lgan xayrlashish so'zlarini iboralarini bilishmaydi mana shu videoni oxirigacha tomosha qilsangiz albatta siz ham bilib olasiz va o'z so'z boyligingizni kengaytirib ingliz tilida qiziqarliroq gapirasiz demak azizlar bularni o'rganar ekansiz albatta daftaringizga yozib boring chunki siz ularni unutib qo'yishingiz mumkin va unutib qo'yganingizda daftaringizni ochib qarab olsangiz bu sizga shpargalka bo'ladi demak birinchi so'zimiz Bye, goodbye, see you see you soon. mana shu see youga e'tibor bering se youni ular ko'pincha see ya. See ya. deyishadi yoki haliroq ko'rishamiz demoqchi bo'lsak see you later see you later deyishimiz mumkin hattoki ularning mana bunday bir uh, ajoyib uh, kulgili qofiyalari um, bir biriga tushgan um, gaplari ham bor see you later alligator in a while crocodile. Uh, ya'ni uh, kimgadir uh, see you later, aegaor desangiz u uh, inson sizga in a while crocodile qilib mana bunday uh, rifmasi ya'ni qofiyasi tushgan iborani ishlatishligi mumkin bu juda ham bir uzoqli um, kulgili uh, lekin uni hammaga ham ishlatolmaysiz uh, ya'ni begona bir uh, odamga alligator, deb aytish yaxshi g'oya emas yana ko'proq mana shu see you u laterni o'rniga talk to you later talk to you later uh, deb ishlatsa ham bo'ladi lekin talk to you later ko'pincha telefonda gaplashganimizda ishlatiladigan um, ibora gap yep. chunki uh, talk to talk bu gaplashmoq degani ya'ni siz telefonda gaplashayotganingizda keyinroq gaplashamiz uh, degan ma'noda talk to you later deb trubkani qo'yishingiz uh, mumkin uh, yoki mana ko'rishgan odamingiz bilan haliroq gaplashamiz uh, bu haqda yoki haliroq gaplashamiz demoqchi bo'lsangiz ham talk to you later deyishingiz mumkin lekin eslab qoling talk to you later ko'proq telefon uchun ishlatiladi ya'ni to'qson to'qqiz foiz telefon uchun ishlatiladi see you later esa biz ko'rishamiz shu sababli see you later haliroq ko'rishguncha ma'nosida uh, ko'rishish ya'ni xayrlashayotganda uh, ishlatiladi mana shu haliroq ko'rishamiz deganda albatta see you later sea later deb o'tirish shart emas later laters latersketchy later desak ham bo'ladi bulardan tashqari ketch you on the flip side gapini ham ishlatishimiz mumkin keth you on the flip side keling ana endi rasmiy xayrlashishlar haqida gaplashamiz demak rasmiy munosabatlarda bo'lgan insonlaringizga siz have a good day, ya'ni kun davomida have a good day deb gapirishingiz mumkin ertalab bo'ladigan bo'lsa have a good morning. Tushlik bo'ladigan bo'lsa, have a good bo'lsahvafnoon tushdan keyin kechki payt bo'ladigan bo'lsa, have a good evening. Uh, gaplarini aytishingiz mumkin lekin mana shu day morning evening afternoon so'zlarini one so'ziga almashtirsangiz ham hech narsa qilmaydi balki yana ham chiroyliroq chiqadi have a a good good one. Have a good one. lekin have a good night gapi bilan iborasi bilan ehtiyot bo'ling nega chunki have a good night bu yaxshi uxlab turing degani ya'ni siz kimnidir uxlashga ketayotganidan xabardor bo'lsangiz ya'ni bilsangizki mana shu odam hozir boradi va uxlaydi bo'ladigan bo'lsa unga siz shirin tushlar sokin tun tilash maqsadida have a good night deyishingiz mumkin shunda siz yaxshi yotib turing yaxshi dam oling degan bo'lasiz lekin buni kechqurun ya'ni soat to'qqizdan keyin xayrlashish uchun ishlatiladi deb de o'ylasangiz adashasiz unday qilmang have a good night bu yaxshi yotib turing degani yana rasmiy xayrlashayotganimizda biz take care umuman take care doim ham rasmiy bo'lavermaydi uh, take it easy take care, lekin ko'proq rasmiy xayrlashishga yaqinroq bo'ladi ya'ni take care take it easy degani bu uh, o'zingizni ehtiyot qiling yaxshi dam oling uh, degan uh, ma'nodagi xayrlashishlar um, ko'pincha masalan deylik uh, biror insonni siz uzoqroq vaqtga masalan deylik dam olish kunlariga xayrlashayotgan <laughs> bo'lsangiz kuzatayotgan bo'lsangiz siz shunda take it ezy take etr deyishingiz <laughs> mumkin yana rasmiy xayrlashishlardan mana bu gapni ham ishlatishingiz mumkin lekin u biroz soxtaroq ya'ni qanday tushuntirsam masalan deylik rasmiy xayrlashyapsiz va siz masalan kimnikigadir tushlikka ke keldingiz ularnikida tushlik qildingiz va ketyapsiz ularni uyidan ketyapsiz va keyingi gal bo'ladimi yo'qmi bu aniq emas lekin ya'ni tushlik uchun rahmat siznikiga kelganimizdan xursandmiz rahmat xayr deyish uchun shunda until the next time ya'ni yana kelamiz yoki biznikiga boring uh, degan ma'nolarni uh, bildirish uchun the next time until next time. gaplarini ishlatishingiz mumkin lekin bu biroz soxtaroq ya'ni next time bu keyingi gal degani next time. va untilgacha degani keyingi galgacha ya'ni siz I amin mean, emassizki bu inson uyiga yana kelasiz yoki ular siznikiga boradi lekin mana shu orangizdagi iliq munosabatni saqlab qolish uchun ya'ni rasmiy rahmat ya'ni o'zingizni minnatdorchiligingizni bildirish uchun ham untilthe nexttimeuntil next time deb eshikdan chiqib ketishingiz mumkin ana endi esa keling slang xayrlashlar haqida gaplashamiz ko'pincha teenagerlar orasida ya'ni o'smirlar orasida peace, ya'ni juda bir norasmiy holatlarda peace, peace out i'm out here im out out to to dslarni ishlatishimiz mumkin yana mana bu boshida ya'ni bizga maktabda ko'p o'rgatiladigan bye so'zini ikki marta takrorlab ya'ni bay bay yoki yani, babay deyish ham mumkin lekin buni ishlatayotganda juda ham ehtiyot bo'ling chunki mana shu bay bay ba bay iboralari gapi ko'pincha bolalarga ishlatiladi ya'ni umuman bolalar uchun ishlatiladi ya'ni agar siz buni katta odamga aytadigan bo'lsangiz biroz ularni mazax qilgandek tuyulasiz shuning uchun bay bay babay iboralarini kichkina bolajonlarga ishlating agar kechaga borsangiz va mana shu kechadan kethish vaqtingiz kelganini sezsangiz va o'rningizdan turib men ketayapman, bo'ldi ketish vaqti bo'ldi ketyapman deish uchun i'm heading off i'm off gaplarini aytishingiz mumkin shunda ketyapman xayr degan ma'noni bildiradi yana keling mana bu xayrlashish usullarini british va american uh, ga ajratib ham o'rganamiz ya'ni ko'proq uh, british odamlarni ya'ni britaniyalik uh, buyuk britaniyalik odamlarning mana bu iborani ishlatayotganini ko'p eshitishingiz mumkin i'm going to make a move i need to make a move amerikaliklar esa aynan mana shuni i'm going to make tracks deb ishlatishadi qolaversa yana I've got to get going iborasini ham eshitishingiz mumkin eshitib qolishingiz mumkin ya'ni bu yerda ham ketyapman ketishim kerak degan ma'nolar kelib chiqadi masalan deylik bir yerdasiz va vaqt o'tib ketganini sezmay qoldingiz soatingizga qarab i must be going now deyishingiz mumkin ya'ni qarayapsizki qayergadir kech qolish arafasidasiz va hozir ketayotgan bo'lishim kerak ya'ni i must be going now nowda iborasini gapini ishlatishingiz mumkin hozir ketishim kerak Ketayapman. i must be going now va bugungi oxirgi iboramiz I've got to take off ya'ni take off aslida bilasiz uh, samolyot ko'tarilsa take off qiladi va kiyimlarni yechayotganimizda ham take off qilamiz lekin mana buni biz yana ketishim uh, kerak ketdimga ham ishlatamiz i've got goti take off <laughs> keyingi iboralarimiz esa sizga mana shu videoni oxirgacha tomosha qilganingiz uchun bonus bo'lsin ya'ni bu iboralar aslida ingliz tilida emas balki ular boshqa lotin tillari ya'ni uh, german oilasiga mm, mansub bo'lgan tillardan italyan ispan fransuz tillaridan kirib kelgan xayrlashlar bo'lib lekin juda ham ko'p english native speakers dunyo bo'ylab aynan mana shularni ishlatayotganini eshitib qolishingiz mumkin azizlar siz ham ularni yodlab oling va bemalol ishlating okay the first one birinchisi astalavista babe. yoki astalavista baby ya'ni buni ko'proq o'zimizga yaqin bo'lgan insonlar uchun ishlatishimiz mumkin aslida astalavista babe baby uh, biroz uh, tarjimasi boshqacha ya'ni aynan o'sha tilda ishlatadigan bo'lsangiz umuman boshqa ma'noni bildiradi lekin ingliz tilida goodbye ma'nosini bildiradi keyingisi adios amigos buni manimcha hamma bilsa kerak ya'ni xayr Um, buni ya'ni adios amigosni uh, o'g'il bolalarga ham qiz bolalarga ham ishlatishingiz mumkin lekin ispan tilida adios amigas qizlar uchun adios amigos o'g'il bolalar uchun lekin uh, ular adios amigas deb ishlatishmaydi balki faqatgina adios amigosni ishlatishadi va keyingi ikkita xayrlashuv so'zlarimiz iboralarimiz mening eng sevimli tilim fransuz tilidan kirib kelgan og'evoh ad mana shu fares ya'ni xayrlashuv iboralarini ishlatib ingliz tilingizni yana ham chiroyli qiling azizlar ha deb bay goodby deyish joningizga ke tekkan bo'lsa o'ylaymanki video sizga ma'qul bo'ldi va like tugmasini bosishni esdan chiqarmadingiz کارش کنچه خیر آمان باریم